Demek hozirda botanik uzbog'imizda mana shunday ajoyib ko'rinishda skumpiyalarimiz gullamoqda. Ularni xarid qilishga shoshilib qoling. Ushbu ko'rib turgan skumpiyangiz 177 ming so'mdan bizning bog'imizda mavjud. Demak, bizda eng ko'p so'raladigan tuya piramidalni aureya. Bu o'simligimizning narxi 1 million 85 ming so'm. Barchaga yoqadigan va beriskelet aynan shtampdagi ko'rinishi narxi 3 million 305 ming so'mda. Demak, ommabop o'simliklarimizdan hisoblanadigan fatinyalar aynan shtamp ko'rinishi 1 million 900 ming so'mda. Ko'pchiligingiz so'raganingiz aynan spiral ko'rinishdagi Leylandi Gold sorti. Juda ham hamyonbop aynan 875 ming so'mda. Mana shunday ajoyib hosillarga ega bo'lgan Barbaris Tunbergalar bizning bog'imizda 300 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Siz do'stlar, bog'ingizga ajoyib o'ziga xos, demak, rang qo'shuvchi mana shunday kichik hajmdagi o'simliklarimiz mavjud. Ulardan marhamat, uzri plodniklar 300 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin.